City. Kecha Husanov umuman заявка da yo'q edi, qaydnomada yo'q edi. Unga dam berilgani bu aytildi. Bu endi aniq. Ko'ryapman ijtimoiy tarmoqlarda, mana u U21ga tushirib yuboriladi. Endi dabdala bo'ldi, u bo'ldi, bu bo'ldi. Yo'q, do'stlar. Dunyoda bu oddiy hol, bir futbolchining qaysidir o'yinda dam olishi. Husanov shunaqa планка qo'yib qo'ydiki, ko'pchilikka shunaqa планка qo'ydiki, bu asosiy tarkibda tushmasa, u haqda negativ gaplar gapiriladigan bo'lib qoldi. Ya'ni yosh futbolchi o'zi yaqindagina Manchester Cityga o'tib turib, o'ziga o'zi City планка edi. Aslini olganda, Manchester City ham Manchester United jamoalari o'rtasidagi uchrashuvda Garnacho janobi oliylariga shu Abduqodir Husanov qo'yilishi uchun dam bergan bo'lishi mumkin. Chunki, do'stlar, Manchester Cityning bu turdagi raqibi Leicester City edi. Leicester hozir futbol o'ynamayapti. Angliya Premier Ligasidagi eng yomon, rasvo, ideyasi yo'q, g'oyasi yo'q, nima qilishini bilmayotgan, faqat Vardini bir mo'jizaviy harakatlarga tayanib qolgan Leicester City bilan o'yinda istalgan futbolchini maydonga tushirsa bo'lardi va muhim futbolchilarini orda qolib dam olishini ta'minlash imkoniyati ham bor edi. Bu masalada Husanovga dam berganligi uchun Pep Gvardiolani to'g'ri tushunamiz, to'g'ri qabul qilamiz, oqlaymiz va omad deymiz. Manchester City bu uchrashuvda ishonchli g'alabani qo'lga kiritdi. Endi birinchi bo'limda hal qilib ulgurgan edi. Grilish hamda Marmush tomonidan kiritilgan gollar ikkinchi bo'limda unaqa muhim bo'lmadi. Oxiridagi almashtirishlarga ham qarang. Bob tushdi Savinyoni o'rniga, Maketi Dokuning o'rniga, Lyuis Dokular o'ynadi-da, baribir rotatsiya bo'ldi bu uchrashuvda. Rotatsiyada agar Abduqodir Husanov o'ynamayotgan bo'lsa, bilingki, u asosiy futbolchi.